بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Azizler, barchangizga, boshimizga soyabon bo'lib kelgan ulug' Ramazon oyi muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bu yangi kirib kelgan Ramazonni barchamiz uchun xayrli, barakotli, samaratli qilgan bo'lsin. Bu oyda Allohning rahmatiga erishib, gunohlarimizni mag'firat bo'lishi, tozoqdan ozod bo'lish vaqtini barchamizga nasib qilsin. Ushbu go'zal oyda qiladigan ibodatlarimiz, xayr-ehson sadaqatlarimiz, chiqaradigan zakotlarimizni ham dargohida qabul aylab, bu oyni barakotidan ularga berilgan savoblarni ko'paytirib bergan bo'lsin. Barcha ishlarimizda Alloh subhanahu va taolo xayrni, barakotni ravo ko'rsin. Elimiz, yurtimiz tinch, omon bo'lsin. Bu oyda osoyishtalik bilan, xayr baraka bilan ibodatlarimizni ado etib, oxirigacha savoblarni to'liq olishimizni Alloh taolo nasib etgan bo'lsin. Alhamdulillah, bu yilgi Ramazon fazilli, futuhli, xayrli, barakotli kirdi. Mana masjidlarimizni deyarli barchalarida, ko'plarida, xususan Toshkentda xatmi Qur'onlar bo'lyapti. Inshaalloh bu juda ulug' bir insoniy baxt bo'ladi. Bu xatmi Qur'onlardagi qilingan tilovatni har bir harfiga beriladigan savoblar, ajrlar ko'payadi. Va shu bilan birga diniy ma'rifatimizni oshirish uchun qilayotgan suhbatlarimiz ham juda yaxshi bir samaralar beradi degan umiddamiz. Bu yilgi suhbatlarimizga Anbiyolar qissasi mavzuini ixtiyor qildik. Bunga siz azizlardan ba'zi bir birodarlarni taklif, mulohazalari ham sabab bo'ldi. Chunki Anbiyolar insoniyatni zubdasi hisoblanadi. Yo'lchi yulduzlari, bekami ko'z zotlar, Allohning tanlab olgan bandalari, ularning har birida butun dunyoga tatigulik o'rnak namuna bor. Go'zal xulq namunasi bor. Iymon, e'tiqodga sabr qilish namunasi bor. Allohning hidoyatida sobit qadam yurishlik namunasi bor. Ana shu e'tibordan Anbiyolar to'g'risidagi eng to'g'ri qissa, eng to'g'ri xabar faqat Qur'oni Karimda bor. Rasul akram alayhissalotu vassalomning hadislarida bor. Ana shu e'tibordan biz faqat Qur'oni Karimda nomlari zikr qilingan payg'ambarlarni Qur'on oyatlari orqali va Rasul akram alayhissalotu vassalomning hadislari orqali tanishtirish harakatidamiz. Maqsadimiz haliga ma'rifat, dunyodagi eng go'zal, eng namunali, eng barakotli zotlarni barakotidan manfaatdor bo'lish, ulardan o'rnak olish, ibrat olish bo'ladi. Kecha Odam alayhissalomni qissalarini qo'ldan kelganicha bayonini qildik. Bugun Qur'oni Karimda nomlari zikr qilib, haqlarida oyat nozil bo'lgan payg'ambarlarni tarixiy jihatdan, ya'ni silsila jihatidan ikkinchilari Idris alayhissalomni haqlarida kelgan oyatlarni qisqacha o'rganamiz. Odam alayhissalom bilan Idris alayhissalomni o'rtasida bir qancha nabiylar bo'lgan. Xususan
Adam aleyhisselamın oğullarından biri Şis aleyhisselam sülalesinden İdris aleyhisselam kirgelleri. Yani o kişinin sülalelerinden doğurganları doğrusu da aniq haberler var. Adam aleyhisselamın oğullarından biri Şis aleyhisselam hem nebi bo'lganlar, lekin o kişinin zikirleri Kur'an-ı Kerim'de kelmagan. Bir nece sülaleleri ötüp o kişinin demek zürriyatıdan bo'lgan İdris aleyhisselam hem öz vaktlerinde nebi bo'lganlar ve o kişinin Allah Kur'an'da zikir qilgan. Şunun için biz bu kişiye tohta yapmaz. Arada yine kança nebi ötken Allah'ın özü biledi. Dünyada ötken nebiler doğrusu da bizden en anık, açık, aydın malumatımız İbn-i Murdavay de namlengen muhaddis alim Ebu Zerr-i Gıfari'den kılgen rivayet saklanadı. Sahabelerinin uluğlarından bo'lgan Ebu Zerr-i Gıfari radıyallahu anhu etediler ki men Resul-i Ekrem aleyhissalatka müracaat kılıp ya Allah'ın Resulü dünyadan ötken nebiler kança dedim dediler. O zatı ve barakat merhamet kılıp 124 min ta dediler. Ulardan Resulleri kança degen edim 313 ta ko'p dediler. Demek bizi dalilimiz, hujjatimiz, o'tgan nabiylarning soni sanog'i to'g'risidagi ma'lumotimiz asosiysi shu. 124 ming nabiy o'tgan, shu nabiylaridan 313 tasi rasul bo'lganlar. Ya'niki nabiylikdan yuqori darajadagi zotlar bo'lganlar. Ana İdris aleyhisselam, demek ana şu sülaleni, ana şu silsileni azalarından birileri. Kur'an'da 25 nebi zikir kılıngan bolsa, bittesi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, 24 de kalgan nebilerden tarihi silsileni aladıgan bolsa, ikincileri aynen şu İdris aleyhisselam buladılar. İdris aleyhisselam doğrusu da Kur'an'ı Kerim'de ikide ayet nazil bo'lgan. Maryam surasida ve yana Enbiya surasida kıska ikide ayet nazil bo'lgan. Allah Teala merhamet qilib aytadi. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzkur fil kitabi İdrisa innehu kana siddiqan nabiyya. Kitabda İdris'ni zikir kıl. Elbette o siddiq nebi bo'lgan edi. Ayetin devamında Allah merhamet kılıp aytadı ki ve biz onu âli makamga ko'tardik. Başka bir ayette ve İsmail ve İdris'e ve zelkifli kullun minas sabirin degan. Ana biz yine İsmail'ni yubardık, peygamber kılıp, İdris'ni yubardık, Zalkifir'ni yubardık, hammaları sabır kılıcılardan idi. Ve ayetinin devamında ve adıkhalnahum fi rahmetina ve biz onların hammasını öz rahmetimizge kirittik. İnnahum minas salihin. Elbette onlar salihlerdendir, dedi Allah Ta'ala. Bana şu iki ayet bilen, demek İdris aleyhisselam doğrusu da Kur'an'da kegen malumatlar nihayesi yetedi. Lekin şu iki ayetini özüden alam alam mana çıkadı. Allah Subhanahu ve Teala İdris aleyhisselam'ını demek birinci siddik diyebdi. Siddiklik sıfatıge ege sadakatte yukarı noktaya erişken âli makamge çıkan zat. İkincisi nebilik sıfatları barligini demek ayeti yaptı Allah Subhanahu ve Teala. Ondan keyin Allah Subhanahu ve Teala yana aytibdi ki biz onu âli makamga ko'tardik. Yani üçüncü sıfatları âli makamga ega bo'lgan zot bo'lganlar. Ondan keyin İsmail Zalkifir aleyhisselamlarını qo'shib turib sabrli zotdan bo'lganliklarini aytibdi. Allohning rahmatiga dohil bo'lganliklarini aytibdi Allah Subhanahu ve Teala.
va oxiri ahli solihlardan bo'lganliklarini aytyapti. Mana oltita buyuk sifat. Mana shu sifatlarning har biridan mu'min musulmon odam olam o'rnak olsa, siddiqlikka harakat qilsa, sabrli bo'lishga harakat qilsa, oliy maqomga erishishga harakat qilsa, Allohning rahmatiga dohil bo'lishga harakat qilsa, sabrli bo'lib ahli solihlardan bo'lishga Idris alayhisalomdan qancha o'rnak olsa, shuncha demak oz bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotlar aytiladigan bo'lsa, Idris alayhisalom Bobil yerlarida tavallud topib o'sganlar. Bobil degani bugungi kungi Iroqni hududlarini aytiladi. Qadimda rivojlangan fan, madaniyat, ko'pgina narsalar tarqagan diyor bo'lgan, jumladan bir qancha anbiyolar ham o'sha yerlardan chiqqanlar. Endi Iroq demak, hozirgi Iroqning ma'nosi ham Arabiston yarim orolini shimoli tarafida joylashgan. Shuning uchun demak, Idris alayhissalomni Arabiston yarim orolidan chiqqan nabiy deb aytishadi. Haqiqat shu, bori shu. Ana u kishi Odam alayhissalom va katta bobolari Shis alayhissalomning shariatlariga odamlarni chaqirganlar. O'zlariga yangi shariat kelmagan. Odam alayhissalomning shariati bo'lgan, Shis alayhissalomning shariati bo'lgan, Idris alayhissalom o'sha katta bobolari, Odam alayhissalom, undan keyingi bobolari Shis alayhissalomning shariatiga o'ziga ergashganlarni chaqirib, o'sha ta'limotlarni berganlar. Lekin har bir nabiyga bo'lgani kabi u kishiga ham tazyiqlar bo'lgan, zo'ravonliklar bo'lgan, sarkashliklar bo'lgan, odamlar gaplariga kirmagan, har xil tuhmat bo'xtonlar qilganlar bo'lsalar kerak kim? Ana o'zlariga ergashganlar bilan Misrga hijrat qilishga majbur bo'lganlar. Bobil yerlarini tashlab, oz sonlik mu'minlarni olib Misr diyoriga borganlar. Ana o'sha yerda yana odamlarni yaxshilikka, hidoyatga, xayrga, Allohning amriga itoat qilishga, Allohning nahyidan chetlanishiga, qaytarganlardan qaytishga ta'limotlarini aytib, nabiyliklarini qilib o'tganlar. Idris alayhissalom to'g'risida gap ketar ekan, ko'pgina ulamolar u kishi o'zlarining hikmatlik so'zlari bilan, gaplari bilan mashhur ekanligini aytadilar. Jumladan aytilardiki, dunyoning yaxshisi hasratdir, yomoni nadomatdir. Sabr iymonga qo'shilsa zafar beradir deydilar. Ya'ni oddiy sabrni o'zining manfaati yo'q ekanda, nimadir bir narsaga chidashi mumkin, qandaydir sabr qilib turishi mumkin. Lekin shunga iymon qo'shilsa, keyin zafar yo'l bo'lar ekan insonga. Albatta, anbiyolarni har bir gaplari hikmatdan iborat, xayrdan iborat, barakatdan iborat. Mana Idris alayhissalom ham ana shunday hikmatli so'zlarni aytgan ekanlar. U kishini ummatlari yodlab qolib, bir-birlaridan rivoyat bo'lib kelib, mana bizgacha mana shu gaplar ham yetib kelgan ekan. Idris alayhissalomni tarixini o'rgangan ulamolarimiz aytadilarki, u kishi bu dunyoda 82 yil umr ko'rganlar. Ana undan keyin u zotni Alloh subhanahu va taolo o'ziga ko'targan deyiladi. Mana shu demak qisqacha ma'lumotlar Qur'ondan, Qur'onni demak atrofidagi manbalardan olingan. Boshqa gaplar cho'zilishi mumkin. Har kim har gaplarni aytishi mumkin, lekin bular faqat taxmindan iborat bo'ladi. To'qilgan to'qima manbasi yo'q, asli yo'q gaplardan iborat bo'ladi. Bunaqa gaplar avvallar ham aytdik, anbiyo alayhimussalotu vassalomlarning hayotlariga, faoliyatlariga juda ko'p aralashib ketgan,
nihoyatda beodoblik darajasiga yetadigan gaplar ham qo'shilib ketgan. Anbiyolarning ismatlariga, ya'niki gunoh qilmasliklari muruvvatga ketishiga sabab bo'ladigan pastkashlik ishlarini qilmasliklariga ham demak xatlab o'tib ularga o'shanaqa gunohlarni nisbat berish, vafosizliklarni nisbat berish, umuman oddiy odamlarga ham to'g'ri kelmaydigan gaplarni aytvorish holatlari boshqalarda ko'payib ketgan. Alhamdulillah Alloh Qur'on orqali haligi xatolarni hammasini o'zi to'g'rilagan. Qur'on orqali nabiylarning haqiqiy maqomini o'zlariga qaytargan va siz bilan biz ummati Muhammad orqali ularga bo'lgan insonlarning hurmati, ehtiromini qayta tiklagan. Avvallar ham aytdik, bizning ummatimizchalik, Qur'on ummati, Muhammad ummatichalik payg'ambarlarni hurmat qiladigan, ularni qadr qiymatini o'rniga qo'yadigan, ularga nisbatan yuksak odob namunalarini ko'rsatadigan ummat dunyo tarixida bo'lmagan. Yo'q. Nomiki nabiy bor, alhamdulillah bizda hurmat qilinadi. Ularni hech birini farqlanmaydi. Aniq xabar kelib, bizga nabiyligi yetdimi? U zotni nabiyligiga iymon keltirishimiz vojib va hurmatlarini o'rniga qo'yishimiz ham vojib. Agar hamma nabiylar va ularni albatta birinchi o'rinda Rasul akram Muhammad Mustafoga iymon keltirsa-ku, bittalarini ajratib, shunga mani iymonim yo'q desa, Qur'onda nomi zikr qilingan zotlardan, unda bizning musulmonligimiz qolmaydi. Ana shu holat, ya'niki Odam alayhissalomdan tortib Muhammad alayhissalomgacha bo'tgan barcha nabiylarga iymonni vojib bo'lishi biz uchun ularni hurmatini o'rniga qo'yishimiz, ularni e'zozlashimiz, ularga nisbatan odob saqlashimiz, ular to'g'risida har xil bo'lmag'ir gaplarni aytmasligimiz bizni o'zimiz uchun sharafdir. Musulmon ummatichalik butun dunyo xalqlarini birlashtirib, barcha nabiylarga merosxo'rlikni da'vo qiladigan ummat yo'q. Agar boshqalarni nabiylarga bo'lgan munosabatni o'rgansangiz, farqlashadi. Mana u kofir bo'lib ketgan, mana u bo'lgan, mana u bu bo'lgan, mana u xudo bo'lgan deydi. Payg'ambarni pastlatgan ham chatoq, maqomidan yuqori qilgan ham chatoq. Beodoblikni eng yomon nusxasi hisoblanadi. Faqat bizgina Qur'onni sharofati bilan, Allohning o'zini hidoyati bilan hamma payg'ambarlarga o'ziga berilgan maqomni berib, odobni saqlab qolganmiz va shuning uchun barcha nabiy alayhissalotu vasallamlarning haqli merosxo'rlari bo'lganmiz. Bu degani butun insoniyatni e'tirof qilish. Butun insoniyat bir oila ekanligi, Odam va Havodan tarqaganligi, hammalari Allohning bandalari ekanligi hammasi o'z o'rnini topgan. Mana shu albatta katta baxt, buyuk bir madaniyat, odob, axloq. Mana shu ta'limotlarni biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Buni o'zimizni hayotimizda ham ko'rsatishimiz kerak va ko'rsatyapmiz. Men o'tgan gaplarda ham aytdim. Mana hozir shu yerda o'tirganlarning ichida Qur'onda nomi kelgan payg'ambarlarni ismini o'ziga ism qilib ota-bobosi qo'yganlar yuribdi, o'tirishibdi hozir. Ularning ichida Idris ham bor, Ismoil ham bor, Ibrohim ham bor, ha? Ana payg'ambarlarning nomlari. Rasulullohdan avvalgi o'tgan payg'ambarlar, boshqa dinlarni, demak, payg'ambarlari. Lekin biz shunga qo'yamiz. Qizlarimizga Maryam qo'yamiz ismini, Sora qo'yamiz, Hojar qo'yamiz. Hammasi mana shu ehtiromdan Nabiy alayhissalotu vasallamlarga bo'lgan buyuk muhabbatni samarasidan deb bilinishi kerak. Alloh subhanahu va taolo mana shu holatlarni hammasini yaxshi o'rganib, ularga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin.